رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان. رمضان يا خير الشهور، فيك المحبة بلا شرور، فيك السنة فيك. السلام عليكم عزيزلر، Allohning fazli va marhamati bilan Ramazon oyi ham yaqinlashib kelmoqda. Ramazon oyini mazmunli va manfaatli o'tkazishingiz uchun siz azizlarga bir qancha darslarni taqdim etamiz. Marhamat, ular bilan tanishib chiqing. Ramazonga oid 70 savol-javob. Umrni saqlash kitobining sharhi. Insonni jin va shaytondan saqlanishi darslarining davomi. Shuning bilan birga siz azizlardan kelgan Ramazonga va ro'zaga oid savollarga Ustoz Abdulhadi domla tomonidan haftaning har shanba va yakshanba kunlari Zoom ilovasi orqali jonli tarzda javob berib boriladi inshaalloh. Bizdan uzoqlashmang.